Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasi bilan o'rtoqlashamiz. Endi ota-bolaga ishonchnoma nima keragi bor? Mazkur transport vositasi yuridik shaxsga, ya'ni firmaga tegishli. Demak, otaga ham, bolaga ham belgilangan tartibda ishonchnoma bo'lishi talab etiladi. Bu to'yga kimni to'yga kelayotgan edi bu? Zaksga. Amakim qizini chiqarib turar imzo borqa tashkoladagi. Ha, to'yga kelayotgan edimi? To'yda guruh-guruh bo'lib harakatlanmagan u umuman boshqa. Mana bu yerda ruscha bo'lgani uchun, po-moyimi, xodimi o'qishni bilmagan uncha. Savod yo'q, gaylarni hammasi shu yerga joylashib olgan, surxondaryo shunaqa joy bo'lib qolgan endi bu. Без права про доверие. Без права про доверие. Про доверие degan so'z ukrain tilidan olingan bo'lib, o'zbekchada ajoyib narsalar degan ma'noni anglatadi. Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan YouTube'ning Bahodir Brat kanalida joriy yilning 13-sentyabr kuni joylashtirilgan Surxondaryoda gaylarni aybi bilan sarson bo'lgan haydovchi yoxud adolatsizlik, nohaqlik nomli video lavha yuzasidan Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasi bilan o'rtoqlashamiz. Lavhada avtobloger va haydovchining otasi tomonidan bildirilgan e'tirozlarni birin-ketin eshitib, har bittasiga javob berishdan boshlaymiz. Endi ota-bolaga ishonchnoma nima keragi bor? Ota-nomaga, ota-bolaga ishonchnoma aslida kerak emas ekan bu. Aslida kerak emas. Otasi degan joyiga yozib qo'yilsa bo'ldi aslida. Kerak emas ekan. Ma'lumki, amaldagi yo'l harakati qoidalarining 7-bandida quyidagicha belgilanib o'tilgan. Ya'ni, haydovchi transport vositasining egasi bo'lmagan hollarda umumiy egalik huquqini yoki tasarruf etish huquqini beruvchi, egalik qilishga va foydalanishga berilganligini tasdiqlovchi hujjatlari bo'lishi kerakligi haqida belgilangan. Mazkur transport vositasi yuridik shaxsga, ya'ni firmaga tegishli. Demak, otaga ham, bolaga ham belgilangan tartibda ishonchnoma bo'lishi talab etiladi. O'zi haqiqatdan ham ishonchnoma sirovi o'tganmidi? Yo'q, sirovi o'tmagan. Men o'g'lim shu stress holasiga tushib, 2-3 ta eski davrunsa ham turgan ichida, eski davrunsa berib olib turib, bunisi ham eski, bunisi ham eski deb, u davrunsga unda nimasi yo'qda, savod yo'qda u gayini. Savodi bo'lganda qo'lda qolganini ham olib o'qib ko'rardi shuni. Surishtiruvlar natijasi shuni ko'rsatadiki, o'sha kuni yo'l patrul xizmati xodimlari haydovchi Anorov Nurmuhammaddan transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi hujjatlarini to'liq taqdim etishlarini, ya'ni amaldagi hujjatlarni, ishonchnomalarni to'liq taqdim etishini bir necha marotaba so'ragan. Hattoki haydovchiga bu borada yetarlicha vaqt ham bergan. Bu paytda haydovchi otasi bilan telefonda gaplashishga ham ulgurgan, hattoki inspektorlarni ham telefon orqali muloqot qilishga undaganini ko'rishimiz mumkin. Ishonchnomasi bermaysizmi ishonchnoma qilib haydovchimizga? Mana ishonchnomasi yo'q, mana o'zlariga o'zlari qarshi syomka qilyapti. Mana bu boshqa gap bo'ldida. Qarang, yo'l bermaganda qarangda buni. Mana endi syomkalar ish bermaydi. Akmaljon. Ular yosh ukajon, endi Ishonchnoma qilib bersangiz bo'lmasmidi? Tekshirishingiz kerak. Men tekshirdim, muddat o'tgan ekan berganingizni. Boshqa narsa to'lab bera olmaysiz-ku. Yo'q, tashoshilatgan yo'q. Bir soat kutdim, yaningizda 10 minut kutaman. Lavhada haydovchining otasi va avtobloger tomonidan yo'l patrul xizmati xodimlarini savodsizlikda ayblangan holatlarini ko'rishimiz mumkin. Lekin surishtiruvlar natijasida bir necha marotaba so'ralgandan so'ng amaldagi ishonchnoma deya taqdim etilgan ishonchnomani yo'l patrul xizmati xodimi tuzilgan ma'muriy bayonnomaga ilova tariqasida jo'natganligini, ya'ni ishonchnomaning muddati joriy yilning 2021 yilning 10-iyul kuniga qadar ekanligi aniqlandi. Bundan tashqari haydovchining otasi yo'l patrul xizmati xodimlari shu kuni o'g'lini amakisi bilan Boysun tumanidagi tog'asini uyiga ketayotgan vaqtda hech qanday bir asossiz transport vositasini qisib to'xtatganligini e'tiroz qilib o'tgan. Aslida transport vositasini to'xtatgan vaqtda yo'l patrul xizmati xodimlari bilan telefonda gaplashgan quyidagicha gaplarni aytgan edi. Bu to'yga kimni to'yga kelayotgan edi bu? Zaksga. Amakim qizini chiqarib turar imzo borqa tashkoladagi. Ha, to'yga kelayotgan edimi? Ha, akajon. Ha.
Rahmat sizga aka, yordam qilgan uchun rahmat. Qonuniy yordam qildingiz bo'ldi kameraga, e'tibor uchun katta rahmat. Ay, bu masa bana 60 kere yapız bana sarsan bu yürüyüştü. Biz gelmiş sarsan kerak yok masa bu. Oğluyuz hiç kanaka toyga katlaşmayan. Toyga katlaşmayan oğlum. Yok. O grup bulup katlaşken grupta içeriyen Lada Rüsümden 0.41 Lasit'te bu anama Lada Visi Cross bugün. Tokasını uyuyge bora yotken, toy kartejige hiç kende alakası bulmayan transport vasitası şu günü mana bunday tarzda hareketlenip yürgenliğe ham malum buldu. Toyda guruh bo'lib harakatlanmagan u umuman boshqa guruh bo'lib harakatlanganlar bu yoqda qolib ketib shuning orasiga qo'shilib qolgan bu. Lavhada avtobloger tomonidan transport vositasini ishonchnomasi bo'lmagan holatda qisib to'xtatishi mumkinmi degan savol o'rtaga tashlangan. Holbuki o'sha kuni yo'l patrul xizmati xodimlari yo'lda guruh bo'lib boshqa yo'l harakati qatnashchilarining erkin harakatiga xalaqit berib ketayotgan avtomobillarni ko'rgan, transport vositalari serqatnovligi sababli mazkur guruh bo'lib ketayotgan avtomobillarni barchasini to'xtatish imkoniyati bo'lmagan. To'xtatilgan Lada rusumli avtomashinasida esa tegishli hujjatlarda kamchilik borligi aniqlangan. Demak azizler, bu yurda judayam bir o'yin bo'lganmi yoki bir boshqa qanday qilib videoda biz ko'rishimiz mumkinki, ishonchnomani muddati o'tgan deb mashinani tiqib, avtomobil 129-1-chi qismi bilan, demak 5 oklad qo'ygan 735 ming haydovchilarni yo'l harakat xavfsizligiga tahdid soluvchi guruh bo'lib harakatlanishda qatnashganligi bo'yicha jarima maydonchasiga chiqish mumkin emas. Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlariga aytmoqchiman, 129-1 bilan jarima maydonchasiga chiqish mumkin emas, bu qonunda ko'rsatilmagan. Bundan tashqari mazkur lavhada avtobloger va haydovchining otasi tomonidan transport vositasi belgilangan tartibda jarima maydonchasida ishonchnomasi mavjud bo'lmaganligi sababli olib borib joylashtirilgan u, lekin guruh bo'lib harakatlandi deb ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilganligi haqida e'tiroz bo'lyapti. Yo'l patrul xizmati inspektorlarining body kamerasidan olingan tasvirlarga e'tiboringizni qaratishingizni so'raymiz. 10 iyul 2021 yilgacha. Hurmatli fuqaro, hurmatli haydovchi, shu yerdamiz, bir 10 guvoh xolis bor. O'sha ishonchnomani hozir to'g'ri bersin mana. Nima uchun to'g'ri berilmayapti? Kalonlar bo'lib harakatlangan deyapti. Kalonlar boshqarganligi? Yo'q, yo'q. Ishonchnomasi muddati o'tganligi. 10/07/2021 yilda. O'z fikringizni, tushunchangizni berasizmi? Yo'q, nima deyman buni? Protokol tuzib bo'lganmiz, nima? Tuzib bo'lganmi, tushuncha bera olasizmi yo'qmi? Yo'q, bera olmayman. Bayonnomani tasdiqlaysiz, tushuncha bermaysiz, to'g'rimi? Salomat bo'lasiz, avtomashinangizni yopib ketishingiz mumkin. Demak, haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 129-135 moddalariga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Ma'muriy amaliyot inspektorlari tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-chi moddasiga asosan, ya'ni ayni bir huquqbuzar tomonidan bir paytning o'zida bir nechta huquqbuzarlik sodir etilib, vakolatli bir organ tomonidan ko'rib chiqilayotgan bo'lsa, unga nisbatan qo'llaniladigan uzil kesil jazo og'irroq ma'muriy jazoni nazarda tutuvchi sanksiya doirasida ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 129-chi moddasi 1-chi qismida tutilgan huquqbuzarlik sodir etganligi deb topilib, ma'muriy qaror chiqarilgan. Viloyat GAISda bir inspektor kelib, menga tushuntirib xat yozib berasiz. Qayerga keldi? Uyimga kelib, ishxonamga kelib yozib berasiz deb meni ancha nima qildi, gapga tutdi. Men aytdim, o'sha yozilgan azamdagi izoh beringlar, bo'ldi, men tushuntirib xat yozib bersam, bar yo'q berasizlar. Men buni bilaman buni. O'sha uyingizga kelganlik haqida video bormi? Video bor. Xo'p, biz menga yozib bersiz, qanaqa meni berdingiz bo'ldi. Vot shu bo'yicha menga izoh beringlar, uni tekshirib tashlasin. Kesin bu yerga tekshirib tashlasin, bizni rozi qilsin. Shu bo'yicha. Sizga o'qishtiraman o'zingizni. Dallatnoma yozib o'tmang, bekor yozib o'zingizni nima qilyapman men. Fuqaro tomonidan yuqori turuvchi organlarga ariza bilan murojaat qilingan. Shu sababli Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari
fuqaroning yashab turgan xonadoniga u kishi bilan ko'rishib, holat yuzasidan to'liqroq ma'lumot, tushuncha olish maqsadida boradi. Ushbu murojaatni o'rganish maqsadida xonadoniga tashrif buyurgan viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlariga holat bo'yicha tushuntirish berishdan bosh tortgani, lekin murojaatlarni ko'rib chiqish tartibi xususida Ichki ishlar vazirining tegishli buyrug'i talabida ko'rib chiqilayotgan murojaatda shikoyat qiluvchining holat yuzasidan to'liq tushuntirish xati yoki dalolatnoma tuzilishi belgilangan. Afsuski, fuqaro buni to'g'ri tushunishni istamagan. Metrga borib kelib, 5-6 marta borib keldik, mashina protokolini topshirmadi, mashina yotaverdi, shunaqa qilib protokol oxiri chiqdi deb telefon qilishdi, keyin borib ko'rsak, shunaqa guruhlarim qatnashdi deb protokolni shunaqa statyamini chiqargan. Lavhada haydovchining otasi transport vositasi 7 kun mobaynida jarima maydonchasida qolib ketganligi va uni olib chiqishda ayrim muammolarga duch kelganligi haqida e'tiroz bildirgan. Aslida qog'oz ko'rinishidagi ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgach, 24 soat ichida eksterritoriyalik tamoyili asosida ma'muriy amaliyot umumiy bazasiga tushiriladi va haydovchi istalgan hududidan o'zini yashab turgan hududidagi ma'muriy amaliyot bo'limlari yoki huquqbuzarlik sodir etilgan hududdagi ma'muriy amaliyot bo'limlariga uchrashib, transport vositasini olib chiqib ketishi mumkin edi. Lekin haydovchimiz tomonidan 7 kun mobaynida transport vositasining hujjatlari to'liq taqdim etilmaganligi bois transport vositasi vaqtinchalikka ushlab turilganligini ma'lum qilamiz. Noto'g'ri tiqqansan, noto'g'ri qisib to'xtatgansan, hurmatli GAI xodimi. Gaparov Akmal. Ushbu lavhada ham siz tomoningizdan e'tiroz bildirilgan. Hattoki sen deya e'tiroz bildirilgan inspektor Gaparov Akmal tomonidan haydovchiga noto'g'ri bayonnoma rasmiylashtirilganlikda va uni noto'g'ri xatti-harakat qilganlikda ayblagansiz. Aslida esa haydovchiga ma'muriy bayonnomani yo'l patrul xizmati otryadi 3-safarbar guruhi inspektori Saftor Akmal Komilov rasmiylashtirgan edi. Yo'l patrul xizmati inspektori Komilov Akmalman. Xuddi kamera kuzatuvida uzatdan. Shu o'rinda avtobloger maqomini o'ziga kasb qilib olgan Bahodir Brat kanali adminiga o'zimning ayrim taklif va e'tirozlarimni bildirib o'tsam. Hurmatli avtobloger, biz siz bilan ko'p marotaba suhbatlashganmiz. Suhbatimiz jarayonida sizga aytib o'tgan holatlarim, ya'ni siz tomoningizdan keng ommaga taqdim etilayotgan video lavhalarda doimo bir tomonlama yondashilib qolinayotganligi. Bu esa ichki ishlar organlari xodimlariga nisbatan keng jamoatchilikning fikrini salbiy tomonga olib borishda rol o'ynayotganligi haqida ham suhbatlashib o'tganmiz. Lavhada siz tomoningizdan savodsizga chiqarilgan yo'l patrul xizmati xodimlari belgilangan tartibda qonun doirasida xizmat olib borgan. Ha, aytmoqchi, prodveriya degan so'z ukrain tilidan olingan bo'lib, o'zbekchada ajoyib narsalar degan ma'noni anglatadi. Peredoveriya esa rus tilidan o'zbek tiliga ishonib topshirmoq degan ma'noni anglatadi. Video lavhada siz qaysi birini nazarga tutgansiz, buni bilolmadik. Mana bu yerda ruscha bo'lgani uchun, po'moyimi, xodimi o'qishni bilmagan uncha. Savod yo'q, gaylarni hamma shu yerga joylashib olgan, surxondaryo shunaqa joy bo'lib qolgan endi bu. Настоящая доверенность выдана сроком до 10 октября 2021 года. Без права продверия. Без права продверия. Деген mana shuni ko'rsatgan ekan. Munosabat berganda ham biz munosabatni yana ham sinchiklab nuqta virgulgacha o'qiymiz, bilasizlar. Har birta munosabat berganda iltimos aniq faktlarga tayangan holda bo'lgan voqeani, o'sha videoda ko'ringan holatni matn tarzida yozmasdan bodi kameradagi tasvirlarni bizga ko'rsatib, xalqqa ko'rsatib, munosabat berishlarini so'rab qo'ygan bo'lardim. Hurmatli Abror Choriyev, Elnur Abrayevni o'zi bo'lgan ekan, Timboli, o'zingiz videoga o'zingiz qochib ketdingizmi, hurmatli Elnur Abrayev? Video lavha tayyorlashda siz ham e'tiborliroq bo'lishingizni tavsiya etgan bo'lardik. Istasangiz boshqarmamizda endi faoliyat boshlagan avtobloggerlar, jurnalistlar, ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun master-klass soatlari tashkil etilgan. Bemalol kelib, tajribangizni oshirib ketishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling. Значит, haydovchi aybdormi? Haydovchi jazosini olsin. Xodimmi? Xodim kerak bo'lsa, ishdan ketsin.